bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Ov qilishlik bu kasb qilishlik, ya'ni rizq topishlik yo'llaridan biri. Bu Qur'onda ham sobit bo'lgan. Va idha halaltum fastadu. Alloh taolo oyatda aytadiki, agar ihromdan chiqsalaring ov qilinglar degan. Ov qilishlik kambag'alchilikka olib keladi degan aqida noto'g'ri aqida bu. Ov qilishlik qanaqasiga kambag'alchilikka olib keladi? Balkim boylik keltirishligi mumkin. Ya'ni bu hayotida umuman qo'liga o'ylamagan darajada bir boylikka erishishligi mumkin ov orqali. Shuning uchun ham bu narsa ya'ni halol kasb, Alloh taolo buni bizga aytgan. Va idha halaltum fastadu, agarda ihromdan chiqsalaring ov qilinglar deb sahobalar ov qilgan bunda. Ya'ni bizda dinimizda bu ya'ni mujma alayhi bo'lgan ijmoiy masala, ya'ni hamma ummat ittifoq kelganki, biz ummatda hamma ulamolar, salaflar bu narsa halol ekanligiga va hech qanday bunda kambag'alchilikka olib keladi degan narsa noto'g'ri bo'ladi. Allohu a'lam.